Qardaşlar, qanday ahvolinglar? Men Qashqa Yengishalik Sichuan Chengdudagi Murodiljondan hammanglarga o'tliq salom. Hayitnimi tishliq o'tkazib oldik. Agar davomliq o'zimizning xizmatiga chiqib ketdik. Davomliq mashina oladigan, mashina sotadigan, Shinjongning har qaysi joylariga mashina to'yin qiladigan ham shu ishlar bilan. Endi yosh bo'lgandan keyin tirishmasak bo'lmaydi, 5 kun ko'p topmasak bo'lmaydi. Tijorat qilmasak, ishlab pul topmasak, yomon yo'lga mangib qolamiz, xalqning ko'ziga sat ko'rinib qolamiz. Shu tuvanchilik bilan Abistondan kechirim so'g'in chiqib qoldim. Men o'zim Qishqa Yengishalik. Hozir turishlik o'rnim Sichuan Chengduda. Mana bu o'zimniki to'yim bo'lsa, o'zimning to'yinxonasi. Men shu Sichuan Chengdudan Shinjongning har qaysi joylariga ikkinchi qo'l mashina pipa qilaman, ikkinchi qo'l mashina to'yin qilaman. Qanday mashina ehtiyojingiz bo'lib qolsa, saqlab tursangiz bo'ldi. Aldirab ketsanglar amal yo'q. Chunki men bu yerda resimchilik qilmayman. O'zimning yonchiqidan naq pul sanab elab, o'zim yarg'inni o'zimning oldiga to'xtab egilib, ey deb sinab, har qanday odamga bo'shang berman. Maydam urib turib sotaman. Man to'yim buni o'zidimi hozir 50 dan 70 kishi mashina bor. Man mashinaninki hozir 20 dan 30 gacha setilib bo'lgan mashina, 30 dan 40 gacha setilmagan mashina bor. Sirtdimi nurg'un mashinam bor, man to'yim bo'lib patmay. Hamda man hayit munosabati bilan bir qism mashinalarni yo'lga sep bo'lolmay qoldik, to'g'ri tushuninglar. Shopir ustamma shu hayit o'tkazma deb Shinjongga tushib ketgan. Hayit munosabati bilan mayonga ishtikor chiqib bo'lolmadi. Cho'ng mashina bo'lmagan ekan, vaqtincha bir turkum mashinalarni mangdirolmay qoldik. Gayen turdoshlarim to'g'ri tushungan bo'ldinglar. Gayenlar to'g'ri tushunmay, sal sesiq gap qilgan talaffuzda gap qilgan bo'ldinglar. Mayli, hech qisi yo'q. Bo'lni xuy mushta o'xshaydi. Beshida issiq suvga o'tlab boqmaga o'xshaydi. Bo'lg'a hayit oyim bo'lmaga o'xshaydi. Bu hayit faqat manglakim yoki shopir ustamga ya men to'g'ri tushungan qarindoshlarim bo'g'a o'xshaydi deb ko'nglimdan chiqarib etdim. Xafa mashinani hayit munosabati bilan vaqtida biz mangdirib bo'lolmadim. Endi deb opirib bergil bo'lmaydi ekan. Bu hayitda demeylan 5 kun o'ynaydi ekanmiz, u yon bu yonga pətlab bordi ekanmiz. Shunga tuvanchilikdan kechirim so'rayman. Hargiz sizlarning mashinani haydab olmayman, mening o'zimning haydaydigan mashinasi bor. Cho'ng mashina yo'q sababli bir qism to'rdoshlarniki mashinasini mangdirib bo'lolmay qoldim. Andan yana bir turkum mashinalar bor. Doyonga sotaman deb chiqarib bo'lolmay qoldim. Bu mashinani setib qo'ygan bilan mushta vaqtida mangdomsak, Pulatqa odamninki mashinasini vaqtida mangdomsak, sesiq kelib borki, odam ig'i keldi ekan. Men hargiz mashinani haydab olmayman, shuni to'g'ri tushuninglar. Satmoqchi bo'lgan mashinalarmi bekchiq. Endi hozir ma mashina, a mashina desam, necha og'iz kelib ketib, kechish to'xtatmay telefon uruslar aqchan. Doim bosh betda ash 132 demas, oyog'i 81 81 deb telefon nomerim bor. Telefon qilmay undar qo'shsangiz bo'ldi. Telefon uraversanglar men telefon ep bo'lolmayman, menga keladigan telefon bekchiq. Bugun bizga o'xshash shutida ayrilib, xotin bolalarimni boqaman deb musofir bo'lgan shopir ustamdan biz kelib qoldi ezib tezib. Ma shopir ustam ko'rliq mashina besib berang debdi. Aqsuv kuchanikin besib berilay deyishyapmiz. Bugun chizliq o'zi Aqsuv kuchani mashinalari mangda. Yana atikcha, yana kechich keldigan Qishqaning u yon bu yonning mashinalari bor, besib mangdirib beramiz. Mashina olmanda qaylab tunib olsangiz bo'ldi. Hargiz mashina olmay haydab olmayman. Xato tushunish bo'lib qolmasin. Shu men bek oldirtib ketgan mashinadan shu beshikisi bor. Unda mashina olibdan ko'rib olingizmi? Sizlar o'ylaganimni bekrak genshi poganlarni qildirib, teginan dibenjilarini tiktirib, cho'ng mashina chislan boshqadek tayyor qilib qo'ydim. Anda miyat setilmagan mashinalarim bekchaq taqa. Bu mashinalarniki parangini chizliq olsak, at qilili. Mesela biz CR-V'nin basammadık, biz RAV4'nin basammadık. Muşumu setilgan mashina, mushuni basammadık. Adam bayan setilmagan mashina bekchiq. Mesela ma dongnen seldan deychayeti deymiz. Ben Nissan şu 2019 mi 18 ning normal oil mashinasi 15 yillik qonunlik gezi va 20 ming atrofidagi mashina.